nasiba nigmat nigmatxadjayeva degan singlimiz aytyaptilar assalomu alaykum ustoz virusdan vafot etgan kishi shahid hisoblanadimi imom buxoriyda hadis bor nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilarki vabo tarqagan joyda har narsa ollohdan ekanligiga iymon keltirgan holda sabr bilan boshqa joyga chiqib ketmay o'tirgan odam vabo yetsa vafot topsa shahid bo'ladi shahid bo'ladi agar shu e'tiqodda o'sha vaboni tarqab ketishligini oldini olib uyda qimillamay o'tirsa unga ham shahidlik maqomi yoziladi nimaga boshqalarga zarari tegmayapti ko'pchilik mana shu joyda ajoyib qoida bor ko'pchilik o'ylaydiki islomga foyda berishim kerak yaxshi yaxshi fikr asli islom siz bilan bizni foydamizga qarab qolmagan ya'ni bir xizmat qilsam deydi yaxshi fikr lekin xizmat qiladigan odam xizmat doirada bo'lishi kerak xizmat doirada bo'lmagan odamni telefon qilsangiz tusholmaysiz şey baribir shuning uchun ya'ni musulmonlarga foydam tegsin degan odam birinchi o'ylashi kerakki mening zararim tegmayaptimikin musulmonlarga ana shu foyda birinchi foyda musulmonlarga zarar yetkazmaslik o'zi imkoniyatidagi yo'q narsani bo'yniga olib olib musulmonlarni ichiga chiqib handonu sarson qilishligi joiz emas nimaga ca u xizmat qilmayapti davosi xizmat mutlaqo zarar yetkazyapti davosi ozon chaqiryapti musulmonlarga zulm bo'lyapti misol uchun deyapman man buni bu gapni hamma biladi qayerdan olganimni zolimlarni qo'liga tushib qolsa zolimlarga musulmonlarni sotib beryapti namoz o'qiyotganligini bildirish uchun ozon chaqirib zolimlarni chaqiryapti o'zicha davosi baland lekin musulmonlarga zarar yetkazyapti karantin ham shu karantinda biz uyda o'tirar ekanmiz o'zimiz sabr qilamiz qiynalyapmiz haqiqatda ko'pchilikda vaziyat e, biroz keskinlashib ketsa sabr qilib o'tirishimiz jihod e, bu shu vaziyatda kasallik yetib vafot etsa shahid bo'ladi hadis bu albatta inshaalloh bunga umid qilinadi <todic>